Yigitlar maktubi. Bitganda qondan. Kelinlar firoqda chekkanda ohu. Uning ham panohi qaytmadi jangdan. 19 yoshida beva qoldi u. Sevgidan yetim u umrdan yarim. Qurigan ko'ksida yolg'iz belanchak. Abadiy firoqni hayhot do'stlarim. Abadiy visol deb bildi kelinchak. Qaqragan lablarda olovli nafas. Kechalar kechmishin ayladi ko'mir. Parishon sochlarda yor ko'ksi emas. Muzdayin bolishda qoldi bir umr. Yillar ham o'tdilar, hamon u yolg'iz. Mung'ayib termular botguvchi kunga. Ey nomard tabiat, bormi senda his? Qaytadan baxt bersang bo'lmasmi unga? Nahot, ishq qismat shuncha berahim. Bunchalar buyuksan vafo shevasi. Senga hurmatimdir, senga sharafim. Qahramon jangchining, sodiq bevasi. Sizchi, ey sadoqat satridan nolib. Nadomat komida qolganlar, ayting. O'zini ming bitta bozordan olib. Ming bitta bozorga solganlar, ayting. Shu cho'lpon ko'zlarning buyuk hurmati. Shu aqiq lablarning rost so'zi deya. So'zlangchi, vafoning nadir qimmati. Siz ham kutganmisiz? Biror soniya. Ba'zida tirnoqlar bezagi uchun sahardan shomgacha qilursiz toqat. Biroq yoringizni kutgani nechun topilmas. Tirnoqcha sabru qanoat. Nazokat paytimas. Yaqinroq keling. Buyuk zot qoshida aylangiz kalom. Shu sodiq bevaga sajdalar qiling. Shu sodiq bevaga aylang ehtirom. Hatto zeb zinatni yulqib ziyoda. Haykal ham qo'yingiz bamisli hayol. Shundaylar bo'lmasa agar dunyoda. Bunchalar muhtaram bo'lmasdi ayol.